milliarder Steve jobs 56 yoshda oshqozon saratoni kasalligidan 2011 ming o'n yili beshinchi oktyabrda vafot etgandi uning so'nggi so'zlari juda ko'p nashrlar tomonidan iqtibos qatori qo'llanib kelinadi men hozir kasalxonada yotib butun umrimni eslasam menda mavjud bo'lgan barcha boylik o'lim oldida hech narsa emasligini his qilaman o'zingizga munosabatingizni yaxshilang va boshqalarga ham hurmatda bo'ling vaqt o'tgan sayin 30 dollar yoki 300 dollar turadigan soatlar bir vaqtni ko'rsatishini his qila boshlaysiz biz 150 ellik ming dollar yoki 30 ming dollarlik mashina bilan yursak ham maqsad va masofa bir xil ekanligini 300 dollar yoki 10 dollarlik ichimlikni ichsak ham bir xil mazani his qilishni boshlaymiz siz yashayotgan 300 kvadrat metr yoki 3000 kvadrat metrlik uy baribir yolg'izsiz va boshqalar bilan tengsiz sizning haqiqiy baxtingiz bu dunyodagi moddiy narsalar o'tkinchi ekanligini his qilishdir samolyotda biznes klass yoki ekonom klassga chiqsangiz ham samolyotingiz qulasa siz ham u bilan birga qulaysiz haqiqiy baxt do'stingiz yoki biror inson bilan chin dildan unga ishonib suhbatlashishdir